Men onu neçə gündən beri kuzatıyorum mən. O menike. Mən isə tutub öldürdüm. Olca menike. O yalğan gəpirəbdi. O buğunu yaraladı xalas. Men oxum onu öldürdü. Anlaşımca iki oyuniz ham bug'uni kimni o'qib o'ldirganini aniq bilmaysizlar. Muammoingizni birortangizni foydangizga hal qilib bera olmayman. O'ljangizga sizdan ko'ra muhtojroq odamni bilasizlarmi? Getinning ayoli kasal. Unda o'ljangizni unga berib, bir-biringizga bo'lgan adovatingizni kechiring. To'g'ri aytasiz, rohiba. Rahmat sizga. Agar rohibaga arz qilishga tayyor bo'lsangiz, sizni eshitaman. Borgan sari odamlar ko'payib boryapti. Hey, sabr qil, Richard. Rohiba bu vodiyda anchadan beri bo'lmagan. Agar odamlarning munosabatlarini hech kim isloh qilib turmasa, qancha qon to'kilishini tasavvur ham qila olmaysan. Qaysi bir haqligini qayerdan biladi? Rohibaning sehrdan oliyroq kuchi bor. U masofadan turib haqiqatni his qilib turadi. Rohiba yolg'onni fosh qilishda, nizolarga barham berishni biladi. Hamma uni aytganini qiladimi? Rohiba o'rta yerdagi axloq ishlari bo'yicha eng oliy hakam. Odamlar uni qaroriga bo'ysunadi. Richard, biz ovqilgani ketyapmiz. Balki biz bilan birga borarsan? Nima o'ylaysizlar? Yirik bug'u ovlash niyatimiz bor. Richard bora olmaydi. Nima? Ma'zur tutasizlar. Bir o'zing hech qayerga ketmaysan. Hartlandda yolg'iz o'zim ovqilardim. U paytda hali istopar emasdik. Darkin Ralxav seni o'ldirmoqchi emasdi. Gavin bilan Matis yonimda bo'lishadi. Xavfsiz emas. 15-chi dars. Istopar o'zgalarning qadriyatlarini qadrlash orqali ularning muhabbatini qozonadi. Ov, bu ularning eng qadrli an'anasi. O'zingga foydasi bo'lgan darslarni eslab qopsan-da. Kaylin bu yerda yana bir hafta bo'lsa kerak. Zediku zul zorandir. Shimmi, o'ngimmi? Sehrgar kelganini eshitdim-u, lekin sen ekanliging xayolimga ham kelmagandi. Yonar buloqlar yonidagi suhbatimizni unutmaslikka va'da bergan eding-ku. Silvia. Ha, albatta, bu unutilmas suhbat bo'lgan edi. Demak, kelishdik. Siz do'stlaringiz bilan suhbatlashasiz, men esa ovga ketaman. Bo'pti. Qaysi tomonga ketyapsizlar? Sharq tomonga. Unutma, o'rta yerdagi hamma ham bizga do'st emas, ehtiyot bo'l. Siz ham. Ayyor bug'u ekan. Bu yerda g'arbga burilibdi. Unda g'arb tomonga yuramiz. Shahargacha ancha chaqirim bor deb o'ylovdim. Bug'u biz o'ylagandan ancha uzoq ketib qopti. Men uchun Brenidion shahri. Brenidion? U haqida eshitganmisan? Men shu yerda tug'ilganman. Qiziq, Zed bu shaharni yaqinligini aytmagan. Yaqin emas. Shunchaki biz ancha uzoq ketib qoldik. Anchadan beri bu yerda bo'lmaganmisan? Tug'ilganimdan beri. Qiziq, uyim qayerda ekan? Ota-onam qayerda yashagan ekan? Ular hali ham shu yerdami? Bilmayman. Aniqliging kelmayaptimi? Zedga sizdan ajralmasligimni aytgandim. Lekin ikki soatga borib kelishning zarari yo'q. To'g'rimi? Bizga yetib olarsan. Buguni qidirib turamiz. Kelishdik. Qayg'uli manzara, to'g'rimi? Bu kimlarning qabri? Brenidionning ilk aholisi. Darkin Ralning odamlari bashoratni o'zgartirish uchun ularni o'ldirgan. Istopar haqidagi bashorat nima? Siz ham bilasizmi? Qulog'imga chalingan.
qulog'izga chalingan. Bu sizga ertak emas. Shuni deb qancha ko'daklar o'ldirilgan. Shu jumladan istopar ham. U o'lgach Brennidionning kelajagidan umid yo'q. Balki istopar hali tirikdir. Balki Darkinral bilan kurashga tayyorlanayotgandir. Oradan 23 yil o'tdi. Ral o'rta yerda sayr qilib yuribdi. Istopardan esa darak yo'q. Agar u tirik bo'lsa, demak u qo'rqoq ekan. Demak bolalarimiz bekorga nobud bo'lishdi. Ger, kelinglar. Kimning navbati? Juda yaxshi o'taver. Hujjatlaringni ko'rsat. To'xta. Ruxsatnomangni ko'rsat. Ruxsatnoma? Tushunmadim. Ruxsatnomasiz kirish mumkin emas. Keyingisi. Yaxshi, to'xtab turma. Maydonga boringlar. Bu qiz fitna chiqardi. U do'stlariga Lord Ral bizning haqiqiy sardorimiz emas deb aytibdi. Lord Ralga itoatsizlik qilishning oqibati nima bo'lishini yaxshi bilamiz. Shuning uchun biz to'g'ri yo'lni tanlab 20 yildan beri yo'ldan og'ishmay kelyapmiz. Bizni himoya qilishi uchun qo'roqchilik xizmatini ham joriy qildik. Bu qiz esa o'zini shahar oqsoqollaridan aqlli deb bilyapti. Itoatsizlar jamoat oldida jazolanishi kerak. Shunda Lord Ral unga qanchalik sodiq ekanimizni biladi. Sening isyonkor ruhing jahannamda sargardon bo'lsin. To'xtanglar. Taqsos uchun o'ldirish kerak emas. Sen kim bo'lding? Qani hujjatingni ko'rsat. Uni qo'yib yuboring. Janjalsiz tarqalaylik. Ushlanglar uni. Haqiqat qanichi? Bu istopar. Uni hibsga olinglar. Qoch! Erkin! Soqchilarni ogohlantiring! Darvozalar yopilsin. Ikkiga ajralinglar. Nariga tomondan kir. Men yordam bermoqchiman. Ortimdan yuring. Istopar u yoqqa ketdi. Yordamingiz uchun rahmat. Buni qaranglar. Meni taniysizmi? Tug'ilganingda seni bir martagina bag'rimga bosib ko'rganman. Keyin sehrga seni olib ketdi. Demak siz
Meni onamisiz? Yes. Ha. Agar qo'shin shaharga kirsa, aholiga bu yoqmaydi. Kelishganmiz-ku axir. Biz Darkin Ralga qasamyod qilganmiz. Siz Brendidionni tinch qo'yishingiz kerak. Bu kelishuv sizlarning foydangiz uchun tuzilmagan edi. Lord Ral shaharda askarlarning bo'lishi istoparning qaytishiga halol beradi deb hisoblagan edi. Bizga xabar berishing kerak edi. Xabardor qildim-ku. Istoparni qo'ldan chiqarganingdan keyin xabar qilding. Endi boshqa ilojimiz yo'q. Qo'shinni olib kirish kerak. Shoshmang. Bizga fursat bering. Istopar shahardan keta olmaydi. Yo'llar berkitilgan. Biz har bir uyni tintib chiqib, quyosh botmasdan uni olib kelamiz. Astoydil harakat qil. Senga Owen deb ism qo'ygandim. Otangning ismini. Otam? U sen tug'ilganingdan keyin ko'p o'tmay dunyodan o'tdi. Sehrgar seni yaxshi odamlarga topshirdim. Juda yaxshi odamlarga. Seni yaxshi tarbiyalashibdi. Anavi qizni qutqarding. Uni o'ldirishmoqchi edi. Odamlar bo'lsa jim turib kuzatishdi. Odamlar Darkin Raldan qo'rqishadi. Ral, sizlar itoatsizlik qilganingiz uchun go'daklarni o'ldirgani yo'q. Aslo. Qirg'indan avval Ral bizni ogohlantirdi. U oqsoqollarga qaysi go'dak istopar ekanligini aniqlashni va uni topishni buyurdi. Oqsoqollar bosh tortdi. Keyin Ral hamma go'daklarni o'ldirdi. Endi odamlar Ralni sal ranjitishga ham cho'chib qolishgan. U yana qotillarni yuborishi mumkin. Endi soqchilar har bir qadamingizni kuzatishyaptimi? Ozodlikni qo'rquvdan ustun qo'yadiganlar ham ko'p. Lekin itoatsizlarni ne qo'yga solishlarini ko'rding-ku. Biroq endi istopar qaytib keldi. U bizni zulmdan xalos etadi. Ehtimol sen kelganingdan keyin ortingdan borishga juratimiz yetar. Oyi, istopar shaharda deyishyapti. Axir uni o'ldirishgandi-ku. Yo'q, Mark, u tirik. Bu Richard. U istopar. Biz aka-ukamiz. Qaytganingdan xursandman, Zed. Afsuski, uzoq qololmayman. Lekin bu safar bu yerda qolish sening burching. Nega endi? Elard. Zed. Tanish. Bu Elard. Seni o'g'ling. Onam otamni sehrgar ekanini aytmagan edi. Men sening otang emasman. Otasi bo'lmay kimsan? Quyib qo'ygandek o'zingga o'xshaydi. Ko'zlari ham seniki. Seni sehrlab qo'yishganga o'xshaydi. Otasi sifatida unga tarbiya berishing kerak. Tarbiya yoshdan o'tgan-ku. Uni tashlab ketding. U meni o'g'lim emas. Sen meni aldayapsan. Ishonmayman. Men tashqarida kuta qolay. Nega o'z o'g'lingdan voz kechyapsan? Otalik mas'uliyati qayerda qoldi? Mening o'g'lim emas. Men buni isbotlayman. Mana ko'rasan. Qanday qilib? Bizga hakamlik qil. Qaysi masalada? Otalik masalasida. Iltimos. Hakamni o'lgan deb aytgandingiz-ku? U tirik qolganini hech kim bilmasligi kerak edi. Uning istopar bo'lishi kutilayotgandi. Biroz shubha tug'ilsa, Darkin Ral uni dunyoning narigi chekkasidan ham topgan bo'lardi. Uni topib olishsa bizni o'ldirishadi. Sochlari hamma uyni tintib chiqyapti. To'g'ri aytyapti. Men ketishim kerak. Yo'q, ketma. Do'stlarimni oldiga qaytaman. Bu yerda nima bo'lganini aytib beraman. Sizlarga yordam berish yo'lini topamiz. Qidirishda davom etinglar. Sochlarni taniysan, Mark. Qaysi biri yordam berishi mumkin?
Bo'la qol, Mark. Kechgacha uni yashirib qo'yaman. Keyin darvozadagi soqchilardan bizni chiqarib yuborishlarini so'rayman. Yoqqa kiramas. Bu yerda siz qidirgan odam yo'q. Ortimdan. Okay, ketdik. O'ta qol. Vaqtni olma. Bu yerda anchadan beri hech kim bo'lmagan. Ancha yildan beri. Yerto'lada bexatar o'tirasan. Yordaming uchun rahmat. Senga yordam berayotganim yo'q. Mark, unday qilma, Mark. Mark. Ruxsatnomangni ko'rsat. O'taver. Iltimos, men bilan yuring. Men istoparni tutdim. Bu yoqqa. Meni jangchilarim ham tuta olishmadi-ku. Uni aldab qo'lga tushirdim. Yuringlar, uni oldiga olib boraman. Men emasligimni ko'nglim sezyapti. Sehrgar sifatida. Balki yanglishayotgandirsiz. Kechanda. Men bekorga bunday demayman. Ota emasligingizga ishonchingiz komilmi? Zed. Siz rohibaga rost so'zlashingiz kerak. Uni oldida emas. Bizni xoli qoldiring. Ota emasligingizga ishonchingiz komilmi? Zed, agar rost gapirmasangiz, yashirayotgan narsangizni aytmasangiz, sizni Ellert oldidagi majburiyatingizdan ozod qilolmayman. Shaharda qayta tintuv o'tkazamiz. Uni yana kimdir yashirib qo'yadi. Hech kim bunga jur'at qilolmaydi. 23 yil avval kimdir bunga jur'at qilgan. Shu haqda o'ylab ko'r. Kim istoparga sodiq bo'lishi mumkin? Xo'sh. Balki uni onasidir. Uning onasi kimligini bilmaymiz-ku. Unda aniqla. Hey, to'xta! Qayerga ketyapsan? Istopar qochib ketgan bo'lishi mumkin. Shahar tashqarisidan qidirish buyurildi. Bizga boshqa buyruq berildi. O'ldirilgan go'daklarning onalarini to'plab maydonga olib kelish kerak. Onalarni? Istoparni tutish uchun. Sizlarga yordam berdim-ku, onamga tegmanglar. Zed Ellertning otasi emas. Lekin u nimanidir yashirdi. Ha, lekin uning bu ishga aloqasi yo'q. Bu yakuniy xulosa. Tushundim. Meni kechir, Zed. Ellertning otasisan deb o'ylagan edim. Yonida bo'lsang, unga foyda bo'ladi deb umid qiluvdim. Nega? U meni tanimaydi-ku. Sehrgarlar kuchli bo'ladi. Ular jismonan emas, aqlan kuchli bo'lishadi.
Onam bu haqda gapirishni istamayapti. Lekin mendan ovchi chiqmadi. Bo'lmagan gap. Bolaligingdan qo'rquv nimaligini bilmasding. Keyin nimadandir cho'chib qoldingmi? Nimadan? Katta ovdan. Katta ovga chiqmagansan-ku. 8 yoshda edim. Siz meni hali kichkinasan dedingiz. Lekin Roland va Merik bilan ovga bordim. Men ular bilan o'rjaning o'rtasida turib qoldim. Shundan keyin juda ham qo'rqib ketdim. Ovchilik qobiliyating yo'qolmagan. Shunchaki qo'rqib ketgansan. Ahamiyati yo'q. Meni ovga chaqirishdi. Lekin jur'at qila olmayman. Men senga yordam beraman. Tezroq o'tinglar. Imillamasdan o't. Bridget. Bridget. Dixaraliklar qaytib kelishdi. Dixaraliklar qaytibdi. Mening talablarim juda oddiy. Istoparni menga topshiringlar. Shunda hamma uyiga salomat qaytadi. Yigirma uch yil muqaddam bu yerda ko'ngilsizlik yuz bergan. Lekin bu ezgu maqsadda amalga oshirilgan. U to'g'ri aytyapti. Darkinral o'rta yerda tinchlik o'rnatish uchun hamma narsaga tayyor. Eshitdinglarmi? Bu dono ayol ekan. Unga quloq solinglar. Lord Ral nima qilishi kerak edi? Bashoratga ko'ra istopar ulg'ayib, unga qarshi chiqishini kutishi kerakmidi? Yo'q. U go'daklarimizni o'ldirishni ma'qul ko'rdi. Bugun istopar soqchilarga qarshi chiqdi. Bir qizni qutqarib qoldi. Hech kim bunga jur'at qila olmagan. Agar biz qo'rqoqlik qilib istoparni tutib bersak, bolalarimiz bekorga o'lib ketgan ekan. Uning ovozini o'chiringlar. Sizlarga men kerakman. Men istoparning onasiman. Lekin mendan yordam kutmang. Hibsga olinglar. Yo'q! U meni himoya qilyapti. Istopar meni o'g'lim, uniki emas. U meni o'g'lim. Yo'q! U meni o'g'lim. Yo'q, meni o'g'lim. Meni o'g'lim, uniki emas. Meni o'g'lim. Hammasini hibsga oling. Eshting. Istopar kun botgunicha taslim bo'lish kerak. Aks holda har soatda men bittadan ayolni o'ldiraman. Istopar topilmaguncha shunday davom etaman. Yo'l bering. Oyjon! Mark, soqchilarni chaqirma. Menga quloq sol. Yordamingga muhtojman. Seni deb onamni hibsga olishdi. Nega senga yordam berishim kerak? Onangni qutqarish uchun.
buning uchun taslim bo'lishing kerak. Keyinchi hammasi avvalgidek bo'ladimi? Onang uyga qaytsa, avvalgidek yashaysizlarmi? Ha. Onang maydonda nima deganini eshitdingmi? Onang yaxshi yashashingni xohlaydi. Brennidon aqli o'zini himoya qila olishini istaydi. Agar men taslim bo'lsam, uning fidokorligi bekor bo'ladi. Dixaraliklarga faqat istopar kerak. Seni hibsga olishganda dixaraliklar ketadimi? Otamni o'ldirishmagunicha dixaraliklar haqida bilmas edim. Hartlandda mening akam bor edi. Michael. Uni yaxshi ko'rardim. Afsuski, dixaraliklar uni menga qarshi qayrashdi. Endi ular nimaga qodirligini bilaman. Meni hibsga olishsa ham, ular endi tinchimaydi. Nima qilishim kerak? Yerto'ladan qochib ketganda uni qidirmagan joyim qolmadi. Uni deb Brennidon vayron bo'lishiga yo'l qo'ymayman. Barakalla. Maqsadingizga yetishdingiz. Endi ayollarini qo'yib yuboring. Nega? Ular Lord Ralga qarshi bosh ko'tarishdi. O'tinaman. Ular meni himoya qilishdi xolos. Istoparning haqiqiy onasi menman. Bo'lishi mumkin. Balki sen boshqa ayolni himoya qilayotgandirsan. Nima bo'lganda ham Lord Ralga itoatsizlik jazolanadi. U rost aytyapti. U chindan ham Istoparning onasi. Aynan u Istoparni sizdan yashirgan edi. Sen buni qayerdan bilasan? Chunki u meni ham onam. O'z onangni sotyapsanmi? U Brennidonga xoinlik qildi. U ortiq mening onam emas. Boshqa ayollar esa juda ahmoqlik qilishdi. Ular kimga yordam berishni bilishmadi. Sen juda zukko va aqlli bola ekansan. Shahar ahli Lord Ralning rahimdilligini bilishi uchun qolgan ayollarni ozod qilaman. Lekin sen o'g'ling bilan birga o'lasan. Lord Ral sendan xursand bo'ladi. Mukofot ham beradi. Men faqat bir narsani xohlayman. Uni o'ldirishingizni ko'rmoqchiman. Sharafli joyda turasan. Mening yonimda. Darvozalarni ochib buyruqni e'lon qiling. Men bugun Brennidon ahli va shahar mehmonlari ko'z oldida Istoparni o'ldiraman. Seni taqib qilib kelgan butun qo'rquvingni xayolingda jamla. Qo'rquvni idrok etib, olovga e'tiboringni qarat. Juda soz Eylard. Endi ov paytida qanday vahima bosganini esla. Qo'rquvingni olovga yem qil. Olov qo'rquvingni yo'q qiladi. Juda soz Eylard. Mana shu olov bilan qo'rquving ham yo'q bo'ladi. Bir umrga. Mana endi sen qo'rquvdan butunlay xalos bo'lding. Bu ish berganiga aminmisan? Nima, birinchi darajali sehrgarga ishonmaysanmi? Yo'q, Zed, albatta ishonaman.
senga murojaat qilib yanglishmabman. U qanaqa afsun edi? Afsun o'qimadim. Quruq tomosha ko'rsatdim. Shunday qilmasam ayollar qo'rquvdan xalos bo'la olmas edi. U o'ziga ishonmas edi, lekin sehrgarning kuchiga ishondi. Biram ayyorsizki. Siringizni aytishga majbur qilganim uchun kechiring. Bu sirni 20 yil saqlab keldim. Rohibalik shaningni o'rtaga qo'yib buni Richardga aytmasligiga so'z berding. Richard. Meni nima kutayotgani ahamiyatsiz. Lekin seni yana ko'rganimdan xursandman. Bu yerdan qutulib chiqamiz. Bu amri bahor. Mening rejam bor. Mark yordam berishga rozi bo'ldi. Unga nima qilish kerakligini aytdim. Mark senga xoinlik qildi. Ikkovimizga xoinlik qildi. Mark qatl tomoshasi paytida supada turish kerak. Uning ko'zlari juda sovuq edi. U bir umr soqchilarga xizmat qildi. Shu tariqa Brennidonni asrab qolishga ishonadi. Shu kungacha bu shahardagi hayot unga shunchalik ta'sir qiladi deb o'ylamagandim. Quloq soling. Mark ularni laqillatdi xolos. U sizni qutqarish uchun hamma narsaga tayyor. Onaga o'z bolasi haqida bunday narsalarni aytish og'ir. Lekin uning jur'ati yetmaydi. U dixaraliklarni emas, seni aldagan bo'lsa-chi? Quyonlar, bug'u qani? Bug'u bo'lsa yo'q deb astim. Bug'u bizdan chaqaro chiqib qoldi. Atigi 2 kishi edik. Boshqa safar tutarmiz. 2 kishi? Richard qani? Qalam qaytmadimi? Brennidonda uzoqroq qolgisi kelgan shekilli. Brennidonda? Sharqqa ketamiz deb aytganding-ku. Brennidon g'arb tomonda, ancha chaqirim narida. Bug'u g'arbga ketibdi. Zet, Richardni ovga ketdi deb aytganding. Darkinral Istopar Brennidonda tug'ilganini biladi. U yerda tuzoq bo'lishi mumkin. Nega uni ogohlantirmading? Chunki u dunyodagi eng qaysar yigit. Agar Brennidon yaqin joyda desam, uni to'xtatib bo'lmasdi. Brennidonga umuman bormasligi kerak edi. O'taver. Imillama. Nega shuncha odam to'plangan? Bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Dixaraliklar istoparni topishibdi. Birozdan so'ng uni qatl qilishadi. Qochinglar, yo'l beringlar. Sen o'g'lingning o'limini ko'rasan. Aslida 23 yil avval o'ldirilish kerak edi. Keyin esa sen ham xoinliging uchun o'ldirilasan. Istopar haqidagi afsona juda mubolag'ali bo'lib chiqdi. Meni o'ldirsang ham afsona o'lmaydi. Seni albatta o'ldiraman, Istopar. O'zingni qiliching bilan. Tushundingmi? Mana, Istopar. Men bashoratni o'zgartiryapman. Boshlanglar!
سر ینگلش دیم بشارت نو ازگردرال مدیم من هیچ کچان سکی خایلی قلمه من آشیلر دین یاندن جلمسنگی کرگی ده مونه با بوز باشم چلیک یالغز یورمسنگی سوز برگندین که اتاین قلمدم لیکن بیرگه کلمگنم ده آنمنه تاپمگن بولردم آنن ترک ما Bridget. Zed. Sen kelsang, haqiqatni aytishim kerakligini bilardim. Richard. Meni kechir. Seni doim o'z o'g'limdek ko'rganman. Lekin men sening onang emasman. Chindanam o'sha kechada qo'limda edi. Chunki men doyalik qilgandim. Zed seni onangdan olib ketganini ko'rgandim. Nega yolg'on gapirdingiz? Sen mendan onamsiz deb so'radingiz. Men yolg'on gapirmoqchi emasdim. Lekin senga qarab o'g'lim o'g'lini ko'rgandek bo'ldim. Dixaraliklar uni o'ldirishgan. U 3 yashar edi. Gapingizga sherikman. Uning o'limiga ko'nika olmadim. Uni tirik deb tasavvur qila boshladim. Keyin esa seni maydonda ko'rdim. Owen qaytgandek bo'ldi. Lekin endi u bekorga o'lib ketmaganiga aminman. Haqiqiy onam qayerda? U yo'q, yo'q, u og'ir kasal edi. Lekin tirik qolgan. Keyin u g'oyib bo'ldi. Uni boshqa ko'rmadim. Ehtimol u seni qidirib ketgandir. Daharaliklar yana qaytishi mumkin. Bu paytda yordamga yetib kela olmayman. Agar qaytishda qarshi zarba beramiz. Sen bizni himoyalanishga o'rgatding. Qolaversa sen is toparsan. Sen ko'plarga yordam berishing kerak, faqat bizning shaharga emas. Onangni ehtiyot qil. Bundan xotirjam bo'l. Kenekansiz. Nimani? Ko'p mashq qildi, majburladingiz. Bilaman, ko'p bosim o'tkazdim. Endi sababini tushundim. Birinchi donda nimaga duch kelishimizni tushundim. Bunga tayyor turish uchun astoydil harakat qilaman. Onam tirik ekanini ham bilib oldim. Hammasi tugagach onamni topaman. O'shanda bir oila bo'lib yashaymiz. Sazet. Nega unga aytmayapsiz? Chunki agar Richard xabar topsa, men uchun jonini fido qiladi.
Lekin uning hayoti muhimroq. Men John deb Richardning onasini topgan bo'lardim. Richardga haqiqatni aytib berishni juda xohlayman. Bir kun kelib hammasi tugagach xotirjam gaplashib olishga imkon bo'ladi. Lekin Richard mening nabiram ekanini bilmasligi kerak.